O'rtoqlar, sizlarni ham orqanglardan shunaqa odam yugurganda nima qilgan bo'lardinglar? Whoa, whoa, run. Amerikaning Kaliforniya shtatida o'zini g'ayrioddiy va g'alati tutgan bu erkak bu oilani orqasidan quvlashni boshladi. Bu oila fermasida har kungi ishlarni qilib yurganida tasodifan kimdir quvlab kelayotganini ko'rib qochishni boshlashdi. Videoda ko'rsak bo'ladi, bu odam ikki oyoqlabmi yoki to'rt oyoqlabmi yugurishni boshlayapti. Odamga xos bo'lmagan holatda. Ular tezda uyga kirib, hamma eshiklarni qulflashni boshlashdi. Hamma eshiklarni yopib, bitta yerto'laning eshigi qolganida va uni yopishga ketishayotganida, to'satdan yerto'laga kimdir kirganligini bilib, orqaga qochishni boshlashdi. Yaxshiyamki ular yerto'laning eshigini yopishga ulgurishdi. Bu ovozlar juda ham qo'rqinchli. Bu oila bizdan nima xohlaysan deb baqirishganida birdan hamma jim bo'lib qoldi. Lekin voqeaning davomi meni shokka soldi. Agar sizlar ham qo'rqmasdan davomini ko'rmoqchi bo'lsanglar, bu voqea bo'yicha fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar va keyingi videolarda ko'rishguncha